Bunday shu yerda qudalini. Sizlar bugun aylantirgan olib chiqmoqchi edim. Keyin tushasizlar. Qo'ychi, jim turing. Mana shundaylar ham. Mana shunaqa tursa halol bo'ladi. Quda qo'lingiz ketyapti, qo'lingiz ketyapti, quda. Qarang, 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 mana, mana. Yutqizib qo'yadi, dada. Ajabsizlar. Manchester Unitedda emblemasiga o'xshamayapti. Adelaide United deb yozib qo'yibdi. Mana shu Manchester United, dada. Dadajon, sizga Real Madrid tanlab qo'ydim, to'xtang. Ana gol! Yo, bu suv kiydigan ekan, bergan o'rnida. Bering, men unga beraman. Va Luka Modric. Sizlarga zo'r yangilik bor. Yo, qanaqa? Dadajon, sizga Dubayga bilet oldim. Maza qilib dam olib kelasiz. Vo, quda, quda, oq yo'l, oq yo'l, yaxshi borib keling, ha? Sizga ham oldim, dada. Yo'q, menga bunaqa issiq kiyim olib berding, Dubayda isib ketmayman. Yo, sizga Rossiyaga oldim. Kremlga. Yo, stroykaga.